Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, chorva mol qo'y ishqibozlari. Mana mollarimiz bor, hozir tayyor bo'lgani. Mana bunisi birinchi qoringa, ikki kurak. Xudo xohlasa 4-5 kun bir haftada tug'adi. Birinchi qoringa bu. Rossiyskimiz narxi 44 million so'm. Mana bu ikkinchi qoringa, mana rossiyskimiz. Bu ham bir hafta 10 kunligi bor, ikkinchi qoringa tug'adi. Buni narxi 45 million so'm. Mana bunisi ham rossiyskimiz. Birinchi qoringa mana yilin qilyapti mana. Buni ham shu 10 kunligi bor. Buni narxi 47 million so'm. Mana zo'ridan so'raganlarga rossiyskini zo'rini mana yilin qilyapti, bu ham zo'ri. Buni narxi 59 million. Mana bitta gibridimiz rossiyskiga simental gibrid mana. Mana yilin qilyapti. Bunga bir 15-20 kun bor bunga hali mana. Buni ham 59. Ikkovi bir joyda 59 dan. Mana shvedka rossiyskiy gibridimiz bor mana. Yilin qildi bu 3-4 kunligi bor menimcha. Mana bu ikkinchi qoringa bu. Buni narxi 57 million so'm. Yana tuqqani yo'qmi deyotganlarga birinchi qoringa tuqqanimiz bor mana. Rossiyskimiz mana bolachasi kecha tug'ilgancha, kecha tug'di mana bir kunlik. Mana hali apparatga ham kecha ulab, bugun ulab sog'dik, apparatga ham o'rgatib qo'ydik. Agar apparatda sog'aman deyotganlarga bo'lsa mana jonivorni bolachasi bilan mana. Buni narxi 67, savdosi bor. Mana hammasi zo'r, hammasi sorti zo'r, birinchi sort. Mollarimiz sog'ligi, yeb ichishiga 100% kafolat. Bemalol ekranda raqamlarga telefon qilib, manzilimiz Samarqand viloyati Pastdarg'om tuman, O'zbekiston kolxozi, Qarovultepa mahallasi. Telefonlarimizni qo'yamiz, bemalol telefon qilib, lokatsiyalarimizni ham agar kerak bo'lsa joylashtirib qo'yamiz. Chiroyli niyatda bo'lganlar xonadoniga 10 tadan, 20 tadan bo'lsin, bemalol kelaversin, savdolarini bor. Zo'r mollarni beraveradi. Bundan boshqa mollar ham bor. Yana ko'rsatamiz. Mana yana mollarimiz bor. Qolganlarni ham ko'rsataveramiz hammasini. Mana bu gibridimiz mana. Rossiyskiga simental gibrid. Birinchi qoringa. Yetti oy to'ldirib 8 oy. Mana bu gibridimiz birinchi qoringa. Mana tuzkanlarni shunday olib qo'ying, qisqag'ana qilib mana. To'rtalasi to'rt joyda, yuvoshlari, kuragi ikki kurak. Buni narxi 56 million so'm. Buni narxi 56. Mana buni sherigi mana zo'ridan. Mana gibridimiz. Bu ham birinchi qoringa, 8 oylik bo'lgan. Şöyle. Birinchi qoringa, bu ham ikki kurak. 2 oy to'ldirdi mana, 8-oyga qarab yurdi. Simentalga rossiyskiy gibrid. Sog'ligi, yeb ichishi hammasi zo'r. Ikkovi bir joyda mana. Bu ham 56 mana. Narxi 56. Mana rossiyskiy. Mana. Toza rossiyskiy cho'nik ko'z. Shoxlari, kallalari. Mana jonivor. Mana 8 oylik bo'lgan. Zo'ridan qilaman. Mana jonivor. Bu ham zo'r, yuvoshliklari, hamma joyi mana suskalari, oq yilin, qora suskalar. Mana jonivor. Buni narxi 51 million. Mana. Birinchi qoringa ikki kurak bu ham. Mana. Birinchi qoringa bu. Galishtinga rossiyskiy черный пёстра gibrid. Galishtin. Galishtinskiy черный пёстра. Birinchi qorin bu. Mana bu ham birinchi qorin. Yelanka boshladi bu. Bu 9-oyga o'tib, bir oyda tug'adi. Ikki kurak birinchi qorin bu. Narxi 52 million so'm bu. Mana krasny пёстра. Yapalog'idan, zo'ridan so'ragan. Tuyoqlari, tuskalari, hammasi. Chorva Pro kanali mana obunachilari bemalol ko'ring. Hamisha bizda zo'rlari bo'ladi. Shu kanalda zo'rlar chiqib boradi. Birinchi qoringa. Kuragi ikkita, munojim bu ham 8 oylik. Arkasında ne de var? Haydi. Bu ham birinchi qoringa, kuragi ikkita. Bu ham yuvosh, yuvosh. Mana so'zlar. Mana. Bu jonivorimiz mana. Bunun narxi 57 million. Birinchi qoringa 8 oylik. Krasny пёстра. Mana. Ukrainka. Bu ham birinchi qorin. Birinchi qorin. 8 oylik yuvoshligi, sog'ligi, yeb ichishi hammasi birinchi qoringa. Buni narxi 63 million so'm. 8 oylik bo'g'oz bu. Ikki kurak. Mana jonivorlar. Ular hammasini bir boshdan olib chiqdim. Mana bu 63 million birinchi qoringa, Ukrainga 8 oylik. Krasny пёстра 8 oylik. 58 million. 53 million mana Черный пёстра. Черный пёстра 51 million. Mana gibridimiz ikkita, birinchi qoringa ikki kurakdan 56 million bir joyda. Gibridlar rossiyskiy biz. Bu shvedka rossiyskiy. 57 million bu. Ikkinchi qoringa bu. Birinchi qoringa. Gibrid rossiyskiy, shved gibrid. Simentol aralash. Bu 59 million. Bu ham birinchi qoringa, toza rossiyskiy. Bu ham 59 million. Kelinlar hammasi. Bu ham birinchi qoringa mana bu. 47 million so'm bu. Ikkinchi qoringa. 45 million so'm. Birinchi qoringa 44 million birinchi qorin. Ikki kurakdan. Mana mollarimiz hammasi assortiment. Qaysidan kerak bo'lsa bemalol. Kelaveringlar, hammasidan bor, har doim bo'ladi. Tuqqani bo'lsa tuqqanni ham ko'rsatib o'tdik, bemalol. Mana. Hammani xonadoniga mana shunday mollardan kamida 10 tadan bo'lsin. Chorvasiga Alloh baraka, kuch-quvvat. Kommentariy, chiroyli kommentariyalar qilib, bittadan layklar bosib tarqatib qo'ying. Kimga mana zo'r mol, rossiyskiy черный пёстра, gibrid, simental hammasi qaysidan kerak bo'lsa, birinchi qorin, ikkinchi qorin tuqqanlaridanmi beraveramiz. Hamisha bo'ladi bizda. Charchamang, sog' bo'lingizlar. Omon bo'lingizlar. Biz hamisha ijodda.